kitob mutolaasi asnosida bir holat bir ma'lumot manga o'zgacha ta'sir qildi ya'ni hammamiz o'qiganmiz eshitganmiz badr g'azotidan oldin badr g'azoti boshlanishidan oldin sahobalardan sad ibn muaz roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yonlarida xos soqchilarning boshlig'i bo'lib turadilar shu kishi payg'ambarimizga taklif beradi yo rasululloh ho'p desangiz bir jang maydoni ko'rinib turadigan bir tepalikka siz uchun bir chodir qurdirsak siz o'sha yerda bo'lsangiz atrofingizda biz sizni himoya qilib turamiz ho'p siz o'sha chodirda bo'lasiz ehtiyot shart ulovlarni ham qo'yib qo'yamiz otlarni o'sha chopqir otlarni qo'yib qo'yamiz va o'zimiz jangga kiramiz agarhop g'olib bo'lsak ho'p ho'p alloh huzuridan bo'ladi bu biz kutgan niyat qilgan narsa ammo taqdir taqozosi taqozosi bilan mag'lub bo'lib qolsak unda mayli bizni holatimiz bir gap bo'lar ammo sizga bir narsa bo'lmasin siz darrov o'sha siz uchun hozirlab qo'yilgan otlarga otlardan biriga minib tezlik bilan madinaga yetib borasiz madinada bu g'azobga chiqolmagan boshqa sahobalaringiz bor deb shu yerga kelganda aytadilarki yo nabiy olloh haqiqatan ham madinada bir qancha sahobalaringiz bu g'azobga chiqishmadibiz ularga qaraganda sizga bo'lgan muhabbatimiz kuchli emas bizlarni sizga bo'lgan muhabbatimizga qaraganda u madinada qolgan birodarlarimizni muhabbatlari kuchliroq agar ular sizni bu jangga ro'baro bo'lishingizni bilishganida ular madinada qolib ketishmas edi ular bu safar ham shu qurosh mushriklarini o'sha karvonlariga chiqilyapti o'tgan safarlari yuzta yuz ellikta ikki yuzta odam chiqardi mana hozir bunisiga uch yuzdan ortiq odam yig'ildi ortig'i bilan yig'ildi bizlarga hojat yo'q qolaversa payg'ambarimiz hammani ommaviy chiqinglar deb buyurmagan edilar kim tayyor bo'lsa ulovi hozir bo'lsa chiqsin dedilar o'shaning uchun biz chiqmagan edik deb ular qolishganiga sad ibn maz roziyallohu anhu e, ishora qildilarohm siz yetib boradigan bo'lsangiz alloh sizni ular sababidan o'zi himoya qiladi ya'ni ular jonlarini evaziga bo'lsa ham sizni himoya qilishadi ular sizga xolis samimiy insonlar e, siz bilan birga o'sha agar mabodo bu bizni mag'lub etgan dushman madinaga ham bostirib boradigan bo'lsa e, ular sizni yoningizda turib sizni himoya qilib dushmanga qarshi kurashishadi degan ma'lumotni o'qiganimda sad ibn ma'z roziyallohu anhuning madinada qolgan sahobalar haqidagi husni zonlari manga o'zgacha ta'sir qildi holbuki yigirma yildan ortiq dars berayotgan bo'lsam bu eng kamida yigirma marta bu haqida gapirib o'tgan bo'lsam lekin oldinlari ham ta'sir qilgan lekin bu safar o'zgacha ta'sir qildi qarang ma'lumki mana tabaqot kitoblarida yozilgan badriy sahobalar ya'ni badr g'azosida qatnashgan sahobalar badr g'azosida qatnashmagan sahobalardan darajalari ustun turadi jamoa aqidasiga ko'ra o'shanda xossatan badr g'azotiga chiqqan sahobalarga qaraganda bu chiqmagan sahobalarni darajalari pastroq bo'ladi lekin badr g'azotiga chiqqan sahobalardan va kibor sahobalardan bo'lgan <coughs> va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yonlarida payg'ambarimizni himoya qilish uchun tayyor turgan jonini fido qilish uchun ham tayyor turgan bu sahoba madinada qolgan sahobalar haqida ularning muhabbatlari bizanikiga qaraganda kuchliroq deyaptilar